Ikrom! Ey, Ikrom! Ikrom! Assalomu alaykum. Nima xizmat? Ikrom bormi? Yo'q edilar, o'rtoqlarmi deysiz? Ha, o'g'li bo'lsang kerak, katta bola boqib qolibsan. Ikrom qani? Ozgina ishlari bor edi, ketuvdilar. Nima Uzoqdan xizmat? kelyapman, joy qil, qorin och, besh barmoq olib kelasan, davay joy Kiring, qil. kiring, kiring, kiring. Yaxshi joylardan. Yuring. Sovni ham yororsanlar. Yo'q qo'yganmiz. Baqvatmi bu? O, kiyimli ilib qo'yganlaringni. Voy tavba qilib. Tirikmi bu? Yo'q, o'li, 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 o'li. Ikrom qani? Yo'lda ekanlar, ketgan ekanlar. Tezroq bo'l, topganingni olib kel. Top bo'ladi, ama. Qorin och ketdi. Tishingni tasha. Adam o'rtoqlar keldi. Chapaqir chaqiriqdi shu. Ovqatlarni sal tezlashtir, men o'zim qarab boraman. Bo'l, xavotir olma, sen qaraver. Bo'pti. Olib kel, olib kel. Hamma kuttirib qo'ymadimmi? Ikrom kelib qolmadimi? Yo'lda ekanlar, yo'lda ekanlar. Bemalol yeyvering, tortinmang. Norin qo'shibsanlar. Olib kel. Bo'ldi. Mana norin keldi. Qimiz olib kel. Besh barmoq mazasi qanaqa ekan? Cho'tki, qimiz olib kel, davlenam oshib ketmasin. Bo'ladi. Yaxshi o'tirdingmi, kamchilik bo'lmadimi? Baraka top o'g'lim, ketdim endi men. Ozgina odam xijolatda, shu shotini to'lamabsiz-u. Men Ikrom besh barmoqga keldimmi? Ha, xuddi o'zi. Ikrom og'aynimmi? Mendan hech qachon pul olmagan. Adangga salom et. Tushundingmi? Menga asabimni tegmagin. Assalomu alaykum aka. Ha, nima bo'pti? Tinchlikmi? Ha, sanga nima? Adangga salom. To'xtang, to'xtang, qizishmang aka. Nima bo'pti? Gapiring menga. Men Ikrom besh barmoqga keldimmi? Ha, xuddi shu yerga. Ikrom og'aynim mendan pul olmagan. Men tirachi o'g'li pul so'rayapti. Ha, yo'q, Ikrom taniysizmi? Og'aynim nima mani? O'sha Ikrom men bo'laman. Bu besh barmoq meniki. Men sizni birinchi marta ko'rib turibman. Og'ayni tanimayapsanmi? Birga o'qiganmiz SCSda. Ada, oldingi safar 2 million olib ketgan dedimi? Mana shu odam edi. Tushunmadim. Men birinchi marta kelishim bu yerga. Men mashinam yeganimni uryapsan.